Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan Janubiy shahrimizning qoq markazida ikki qavatli кирпич ni domimizning ikkinchi qavatida bir xonali kvartiramiz sotuvga chiqdi. Lokatsiyasi Obzorov yonida bo'ladi, yurtdoshlar. Podyezdlarimiz ham аккуратный, har etajimizda uch xonadondan yashaladi ekan. Bizning sotuvga chiqqan kvartiramiz shu to'g'rida bo'ladi. Dokument 100% tayyor joyimizni. Bismillah deb azizlar, video обзор imizni boshlaymiz. Bu tarafimiz санузел imiz, oshxonamiz, bekli balkoni, so'ng главный xonasi bu yerimiz. Bu kiyim kechaklarga qaramaysiz, alashtirmaysiz, hammasini bo'shatib taxlab beradilar uy egasi. Yurtdoshlarimizning bir yandan ko'rib tanishib o'tamiz sizlar bilan. Bu yerimiz санузел imiz, ozgina remont talab joyimizda ekan azizlar. Aristoni bor ekan. Bog'chasi, maktab ham yaqin. Dokument 100% tayyor. Yo'lni bo'yina yaqin azizlar. Marshrutlarimizdan umuman muammo yo'q. Gaz, suv, свет dan problema yo'q bu yerda. Ozgina qarashiq joyimiz. Biraz qarashiq qilib bersangizlar, remont qilib bersangizlar zo'r. Narx ham zo'r narxda azizlar. Bu narxda hali men bir xona poltalashga desak ham bo'lar edi buni. Gazni bekli balkonga chiqarib bersangizlar, bu yerdan bir xona qilsangizlar bo'ladi. Bu yerimiz главный xonamiz, cho'y reyestrlarimiz bor. Однотонный fonda turibdi. Bir kelib qarash qilib bersangizlar zo'r место da. Lokatsiyasi ham zo'r azizlar. Obzorov yonida ikki qavatli кирпич domimizni ikkinchi qavatida bir xonali joyimiz. Aziz yurtdoshlar, shoshilik qilamiz, narxi ham zo'r narxda, narxi 220 million so'm. Bu yerlarni hamma narsasini bo'shatib beradilar aziz yurtdoshlar, gaz plitalari qoladi. Aristoni qoladi. Azizlar, kimda kim shunday joy qidirib yurgan bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Aziz yurtdoshlar, omon bo'ling.